Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev sog'liqni saqlash va kommunal xizmat sohalaridagi loyihalar taqdimoti bilan tanishdi. Davlatimiz rahbari Toshkent viloyati va poytaxtimiz tumanlarida bo'lganida, shuningdek 28 may kuni o'tgan video selektor yig'ilishida kommunal tarmoqlarni yangilash, xizmat ko'rsatish sifatini yaxshilash bo'yicha ko'plab vazifalar qo'ygan edi. Shu borada mutasaddi vazirlik va hokimliklar tomonidan boshqaruv servis kompaniyalari faoliyatini takomillashtirish bo'yicha takliflar ishlab chiqildi. Xususan Toshkent viloyatida 4938 ta ko'p qavatli uy bor. Ularga 36 ta servis kompaniyasi va 369 ta shirkat xizmat ko'rsatadi. Shirkatlarning yarimidan ko'pi og'ir ahvolda. Xizmatlar o'z vaqtida va sifatli bo'lmagani, zamonaviy yondashuvlar joriy etilmagani oqibatida iste'molchilar norozi. Tadbirda hududdagi shu kabi kamchiliklar keskin tanqid qilindi. Loyihalarni qayta ko'rib chiqish, tizimni to'g'ri tashkil etib, aholiga qulayliklarni oshirish bo'yicha topshiriqlar berildi. Prezidentimizga Tataristonga borib o'rganib kelgan tajribamizni taqdimot qildik. Bu yerda birinchi navbatda boshqaruv kompaniyalar bo'yicha hozir ko'rinda ko'p qavatli uylar borgan sari ko'payib bormoqda, lekin ularni boshqaruvi, ulardagi kadr siyosati juda ham og'ir holatda. Tataristonda Qozon shahridagi va Elabuga shahrida ko'p qavatli uylarni boshqarayotgan kompaniyalar bilan tanishdik. Aholiga yaratgan sharoitlari bilan tanishdik. U yerdagi sharoitlarni qanaqa beratgan, qanaqa bu tizimni amalga oshiryapti, billing tizimlari qilgan, butun raqamlashtirib. Bu tizimlarni amalga oshirish uchun o'zida o'quv markazlarini ochib turib, aholiga xizmat ko'rsatish tizimini juda ham yaxshi yo'lga qo'ygan ekan. Bu bo'yicha biz ularni ham taklif qildik. Toshkent shahri, Toshkent viloyatida joylarini aniqlab oldik. Yil oxirigacha bu ishlarni amalga oshiramiz va aholimizni sezadigan, qulaylik yaratadigan ish qiladigan bo'ldik. Eng asosiy masala hozirgi kunda issiqlik ta'minoti. Issiqlik ta'minotida bizani qozon xonalarimiz 70-chi yillarda tashkil topgan, juda ham eskirib qolgan. Ko'p yillar davomida hozirgi kunda ularni modernizatsiya qilish kerak edi, lekin modernizatsiyani biz yaxshi yo'lga qo'ygan davlatlar bilan amalga oshirishimiz kerak, ko'p ish o'rganishimiz kerak. Shuning uchun Kazanda katta holding bor, Care Holding. Nafaqat Tatariston, Rossiya davlati va qo'shni davlatlarda, Yevropa davlatlarida ham bu ishlarni amalga oshirganligi uchun kogeneratsiya tizimlarini yo'lga qo'ygan. U ham gazdan foydalanib elektr energiya ishlab chiqaradi, ham issiqlik beradi. Shuni hisobiga aholiga berayotgan issiqligini arzonlashtirib ham beradi. Elektr energiyada uzilish ham bo'lmaydi va davlatga juda ham ko'p yordam beradigan yangi texnologiyalar yaralib ketgan. Buni albatta mutaxassislar bilan siz erishib bo'lmaydi. Shunga boshqaruv tizimini ham zamonaviy boshqaruv qilish uchun bu holding bilan birgalikda hamkorlik qilish bo'yicha kelishib oldik. Birgalikda hamkorlikni olib boramiz. Davlatimiz rahbari bundan bir oy oldin respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markaziga borib, bu yo'nalishdagi shifoxonalarda sharoitlarni yaxshilash bo'yicha topshiriqlar bergan edi. Ulardan kelib chiqib 27 may kuni prezidentning aholiga gematologiya va onkologiya xizmatlarini ko'rsatish tizimini yanada takomillashtirish to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Mazkur qarorga muvofiq respublika onkologiya va radiologiya tibbiyot markazi uchun yangi binolar qurish va jihozlash bo'yicha loyiha ishlab chiqildi. Buning uchun Toshkent tibbiyot akademiyasi klinikasining bo'sh turgan hududidan 5 gektardan ziyod yer ajratilgan. Binoni loyihalashtirishda xorijiy tibbiyot muassasalarining ilg'or tajribasi inobatga olingan. Yangi markazda pozitron emission tomografiya, radioizotop tekshirishlar, zanjir reaksiyali analizatorlar, magnit rezonans tomografiya, angiografiya uchun zamonaviy uskunalar o'rnatiladi. Immunoterapiya, target terapiya, chiziqli tezlatkich yordamida va stereotoksik nur terapiya, radioxirurgiya kabi yangi davolash usullari joriy etiladi. Prezidentimiz ko'rsatmasiga muvofiq barcha hududlardagi onkologiya shifoxonalaridagi sharoit, davolash sifati o'rganilgan. Bunday kasalliklar bo'yicha eng ko'p murojaat Toshkent shahri va Toshkent viloyati filiallariga to'g'ri kelgan. Ya'ni ularda barcha bemorlarning qariyb 37% davolangan. Shundan kelib chiqib Toshkent shahri va Toshkent viloyati shifoxonalarini yagona muassasa sifatida birlashtirish taklifi bildirildi. Buning natijasida salohiyatli mutaxassislar va yuqori texnologik uskunalar bir joyda jamlanib, davolash sifati oshadi. Bemorlar sarson bo'lishining oldi olinadi.
Malakali shifokorlar tayyorlashga qaratilgan rejalar haqida ham ma'lumot berildi. Shu maqsadda Pirogov nomidagi Rossiya tibbiyot universiteti bilan hamkorlikni kengaytirish bo'yicha loyiha ishlab chiqilgan. Hamkorlik doirasida kelgusi 2 yilda yurtimiz talabalarini Rossiyaga o'qishga yuborish, 2023-2024 o'quv yilidan boshlab Toshkent shahrida Pirogov nomidagi universitet filialini ochish rejalashtirilgan. Davlatimiz rahbari loyihalarni ma'qullab, ularni takomillashtirish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Shuningdek, taqdimotda tijorat banklari tomonidan ishlab chiqilgan loyihalar haqida ham ma'lumot berildi. Mana hozirgina hurmatli prezidentimiz ularda bo'layotgan prezentatsiyada hozirgi tibbiyotda bo'lgan eng muammoli masalalarini ko'tarildi. Jumladan, gematologiya sohasida xizmatini yaxshilash. Uning uchun mana hurmatli prezidentimizning qarorlari bilan ikkita yangi qurilgan bino gematologiya xizmati uchun topshirildi va hozirgi qisqa vaqt ichida shu bir oy, bir yarim oyning ichida u yerga gematologiya markazini degi bemorlarni, kattalarni ham, bolalarni ham ko'chirish masalalari hozir muhokama qilindi va uning uchun hurmatli prezidentimiz urg'u berib aytdilarki, u yerda ishlayotgan tibbiyot xodimlari rahbardan tortib shifokor bo'ladimi, hamshira bo'ladimi, yo haligi xo'jalik bekasi bo'ladimi? Albatta shu yangi sharoitda ishlashga o'rgatilgan va o'sha yerda ishlashga loyiq bo'lgan xodimlar bo'lishligini ta'kidlab aytdilar. Undan tashqari mana onkologiya xizmati bu xizmatini yaxshilash bo'yicha hozir qaror qabul qilindi. Bu tibbiyot akademiyasi hududida yangi onkologiya markazini barpo qilish. Undan mana yaqin orada biz bir guruh mutaxassislar bilan birga Janubiy Koreyani bir qancha tibbiyot muassasalarida onkologik markazlarda ko'rib keldik va topshiruv bo'ldi. Aynan o'sha eng zamonaviy talablarga javob beradigan darajada onkologiya 650 o'rinli hamda 100 ta tibbiy kunduzgi statsionari bo'lgan va eng asosan juda eng zamonaviy jihozlar, apparatura bilan jihozlangan radioterapiya bo'limlari bo'lgan markaz qurish haqida topshiruv bo'ldi va bu uchun kerakli hamma mablag'lar manbayi belgilandi. Yana bitta topshiruv berdilar. Hozirgi vaqtda bizda ko'pgina ixtisoslashgan markazlarga, respublika, viloyat markazlariga order tizimi bor bemorlarning yotishi. Buni endi bekitadigan joyi yo'q. Afsuski, bu yerda ko'plab korrupsiya holatlari bor. Shuning uchun qat'iy topshiruv berildi. Bu shu vaqtgacha bu kelgan order tizimini mutlaqo undan voz kechib, yangi zamonaviy navbatda tuzish tizimi bu asosan har qanday inson omilini inkor qilib elektron navbatga turish va bu shuni xalqimiz bilish kerakki, hech qanday bo'lsa o'rtada korrupsiya bo'lmaydi va o'sha belgilangan vaqtda aniq o'zi xohlagan shifoxonaga yotish imkoniyati yaratiladi. Undan tashqari aytib o'tildi, mana shu gematologiya sohasida va onkologiya sohasida shifoxonalarni dori-darmonlar bilan to'liq ta'minlash. Uning uchun qo'shimcha yana 65 milliard so'mani ajratildi va bu mana shu gematologiya bu yangi binoga o'tkazilgan bemorlar 100% davlat tomonidan ta'minlanadigan dorilar bilan ta'minlanadi va hech qanday ularga qo'shimcha o'ziga yoki qarindoshiga dori buyurilmaydigan bo'ladi va buni albatta biz tibbiyot xodimlari hurmatli prezidentimiz aytgandek qilib bajarishni o'z bo'yimizga oldik va uni qilamiz.